Yaponiya va Xitoy siyosat iqtisodga qarshi, Tayvan masalasi va mojaro qiymati. Bugungi kunda jahon sahnasidagi nizolar, Rossiya-Ukraina urushi, Isroil-Falastin to'qnashuvi, Sudandagi qurolli mojarolar, Afg'oniston-Pokiston inqirozi va AQSh bilan Venesuela o'rtasidagi keskinliklar ortidan xalqaro xaritada yana bir qizil nuqta paydo bo'ldi. Xitoy va Yaponiyaning Tayvan masalasi atrofidagi qarama-qarshiligi. Yarim o'tkazgichlar va geostrategik ahamiyati bilan mashhur bu orol yirik davlatlar manfaatlari kesishgan maydonga aylandi. Bu yerda har qanday ziddiyat butun mintaqani bo'ronga aylantirishi mumkin. Bugun dunyo nigohini Tayvan atrofidagi qarama-qarshilikka qaratgan. Savol esa ochiq qolmoqda. Bu mojaro qay chegaragacha borishi mumkin? Tarixiy nazar. Odatda Pekin va Tokio munosabatlaridagi sovuqlashish yoki isish Senkaku orollari bilan bog'liq edi. Sharqiy Xitoy dengizlarida joylashgan aholisiz bu arxipelag Yaponiya boshqaruvida bo'lsa-da, Xitoy uni o'z hududi deb hisoblaydi. Ammo bu safar masala ancha xavfliroq. Pekinning ehtimoliy Tayvanga bosqini haqida gap ketmoqda. Si Szinpin bu orolni Xitoyning ajralmas qismi sifatida ko'radi. Tayvan 1949-yildan beri o'z ma'muriyati bilan boshqarilib keladi. O'sha yilda Chiang Kai-shi boshchiligidagi Kuomintang partiyasi Xitoydagi fuqarolik urushda mag'lubiyatga uchrab, orolga chekingan edi. Shundan beri Tayvan o'z bayrog'ini va sobiq Xitoy Respublikasiga xos ayrim ramzlarni saqlab qolgan. Pekinning rasmiy pozitsiyasiga ko'ra va ko'plab davlatlar qo'llab-quvvatlaydigan nuqtai nazarga muvofiq, Tayvan Xitoy Xalq Respublikasining bir provinsiyasi hisoblanadi. 1945-yilda Ikkinchi jahon urushi yakunlangach, Yaponiya Qohira va Potsdam deklaratsiyasiga muvofiq Tayvanni Xitoyga qaytargan va keyinchalik diplomatik hujjatlarda yagona Xitoy tamoyilini rasman tan olgan. Siyosiy keskinlashuv. 2025-yil 21-oktyabrda Sanae Takaichi Yaponiya tarixida ilk bor ayol bosh vaziri bo'ldi. Ortidan 10 kun o'tib, u Janubiy Koreyadagi Osiyo Tinch okeani iqtisodiy hamkorlik sammitida Si Szinpin bilan uchrashdi va tomonlar aloqalarni rivojlantirish niyatini bildirishdi. Ammo ertasi kuniyoq Tayvanning ko'p yillik tarafdori bo'lgan Takaichi Tayvan hukumat vakillari bilan suratga tushib, rasmlarini ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qildi. Pekin esa buni ortdan urilgan zarba sifatida qabul qildi. 7-noyabrda esa haqiqiy axborot bombasi portladi. Parlamentdagi chiqishda Yaponiya bosh vaziri agar Xitoy Tayvanga hujum qilsa, Tokio harbiy yo'l bilan aralashishga tayyorgarligini bildirdi. Bu Pekinda keskin reaksiya uyg'otdi. Ommaviy axborot vositalari Yaponiyaning Ikkinchi jahon urushi davridagi harbiy jinoyatlarini eslatdi. Xitoy mudofaa vazirligi esa Tokioni qizil chiziqni kesib o'tmaslik haqida ogohlantirdi. Endi iqtisodiyot haqida so'z yuritamiz. Mamlakatlar iqtisodiyotiga ta'sirlar. Mutaxassislar fikriga ko'ra, bu mojaro asosan Yaponiya iqtisodiyoti uchun vayronokor bo'lishi kutilmoqda. Biroq nizo uzoqqa cho'zilsa, Xitoy ham sezilarli yo'qotishlarga duch kelishi mumkin. Yaponiya va Xitoy uzviy bog'langan. Ularning savdo sanoati hamkorligi shunchalik chambarchaski, Siam egzaklarini eslatadi. Har qanday ajralish har ikki tomon uchun og'ir iqtisodiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Savdodagi o'zaro bog'liqlik. Bir necha yil oldin Yaponiya yalpi ichki mahsulot hajmi bo'yicha dunyoda 2-o'rindan 3-o'ringa tushdi. Bu ko'rsatkich taxminan 4 trillion dollarga teng. Xitoy iqtisodiyoti Tokioni ancha ortda qoldirib, mustahkam 2-o'rinni egallab turibdi. Bu o'zgarish Yaponiya o'sish sur'atlarini sekinlashuvi va Xitoy Xalq Respublikasining jadal kuchayishi aks ettiradi. Bu esa Yaponiyaning zaifligini yanada ko'rsatdi. Uning Xitoy bozoriga eksportiga bog'liqligi tobora tanqidiy ahamiyat kasb etmoqda. Xitoy Yaponiya uchun AQShdan keyingi ikkinchi eksport bozori hisoblanadi. Yaponiya esa Xitoyning asosiy savdo hamkorlari qatoriga kiradi. 2024-yilda ikki tomonlama tovar aylanmasi 300 milliard dollarga yetdi. 2025-yil dekabr boshiga kelib esa 310-320 milliard dollarga o'sdi. Bunday ko'rsatkichdan voz kechish qiyin. Xalqaro ekspertlar ta'kidlashicha, Yaponiya tashqi savdo aylanmasining taxminan 20% Xitoy hissasiga to'g'ri keladi. Bunday konsentratsiya Yapon iqtisodiyotini juda zaif qiladi. Savdoni cheklash va har qanday holatda avtomobilsozlik va elektronika kabi asosiy tarmoqlarga zarba berish mumkin. Toyota, Honda
va Sony kabi yirik korporatsiyalar katta darajada Xitoy iste'mol bozoriga yo'llantirilgan. Bu esa mojaro yuz bergan taqdirda Yapon iqtisodiyoti uchun xavfni kuchaytiradi. Tokio asosan sanoat uskunalari, yarim o'tkazgichlar va avtomobillarni Xitoyga yetkazib beradi. O'z navbatda Pekin Yaponiyaga elektr jihozlari, mashinalar, kiyim-kechak va avtomobillar eksport qiladi. Shuningdek, Xitoy Yaponiyadan dengiz bodringlarini eng yirik xaridorlardan biri va media sotib olishda yetakchi hisoblanadi. Ekspertlar bahosiga ko'ra, Yapon iqtisodiyoti o'sish sur'atlarining pastligi va uning yuqori darajadagi eksportga bog'liqligi mamlakatni ayniqsa zaif qiladi. Xitoy Xalq Respublikasi bilan savdoni to'xtatish asosiy tarmoqlarga og'ir zarba berishi mumkin. Ijtimoiy oqibatlar. Yaponiyada mehnatga layoqatli aholi soni taxminan 100 million kishini tashkil etgani hisobga olinsa, eksportning pasayishi mehnat bozoriga jiddiy zarba berishi mumkin. Ekspertlar fikricha, ishsizlik darajasi 8% ga yetishi ehtimoldan xoli emas. Bu esa ommaviy korxonalar yopilishiga va muqarrar ravishda ijtimoiy beqarorlik hamda noroziliklarga olib keladi. Agar jiddiy inqiroz yuz bersa, Yaponiya boy mamlakat maqomidan iqtisodiyoti o'rta mamlakatga tushib qolishi xavfiga duch keladi va uning tiklashi uzoq yillarni talab qiladi. Shu sababli Yaponiya kompaniyalari mojaro oqibatlari haqida jiddiy xavotir bildirmoqda. Turizm va madaniyat. Mojaro boshlanishining ilk haftalarida eng katta zararni xitoylik sayyohlarga bog'liq bo'lgan turizm sektori ko'taradi. Iqtisodchi Tahakidi Kiuchi hisob-kitoblariga ko'ra, Xitoy hukumatining o'z fuqarolariga Yaponiyaga sayohat xavfli degan ogohlantirishi Tokioga 11,5 milliard dollarga tushishi va yalpi ichki mahsulot o'sishining 0,3% punktga pasayishi mumkin. Turistik guruhli turlar bekor qilinishi natijasida Yapon mehmonxonasi Gamagori 2000 dan ortiq mehmonni yo'qotdi. Xitoylik sayohatlarga ixtisoslashtirilgan Niuchi Siumo kompaniyasi esa taxminan 300 ta bronni bekor qilishga majbur bo'ldi. Umuman olganda, dekabr oxirigacha Xitoydan rejalashtirilgan 1,44 million sayohatning taxminan 30% bekor qilindi. Japan International Tourism Organization ma'lumotlariga ko'ra, 2025-yil yanvar-oktyabr oylari davomida Yaponiyaga 8 milliondan ortiq xitoylik tashrif buyurgan. Bu Yaponiyaga tashrif buyurgan umumiy turistlarning soni 23% ni tashkil etadi. Yil oxirigacha turizm sohasi 500 milliondan 1 milliard 200 million dollargacha yo'qotishga duch kelishi mumkin. Xitoyning bosim vositalari. Xitoyning arsenalida qo'shimcha bosim vositalari ham mavjud. Investitsiya cheklovlari, qo'shimcha bojxona to'lovlari, antimonopol tekshiruvlar va oxirgi chora sifatida kamyob metallar eksportini cheklash. Aynan oxirgi chora Tokio uchun eng kuchli bosim vositasi hisoblanadi. Ammo Pekin hozircha uni qo'llamagan. Yaponiyaning yuqori texnologiyali tarmoqlari, elektromobillar, elektronika va mudofaa tizimlarini ishlab chiqarishi katta darajada Xitoy minerallariga bog'liq. So'nggi 15 yilda bu bog'liqni 90% dan 60% gacha kamaytirishgacha erishgan. Ammo Yaponiya hanuz Xitoy minerallariga kuchli darajada bog'liq. Geosiyosiy omil. Yaponiya importga juda kuchli darajada bog'liq bo'lgan orol davlat. Uni energiyasi va xom ashyosining 90% dan ortig'i dengiz orqali yetkazib beriladi. Agar urush boshlansa, Xitoy raketa qo'shinlarining Dunfen seriyali ballistik raketalari va suv osti kemalari Yaponiyaning ta'minot yo'llariga tahdid solib, uning iqtisodiyotini falaj qilishi mumkin. Tokio iqtisodiy urush sharoitida Xitoyga Yaqin Sharq, Yevropa va Janubiy Sharqiy Osiyodan energiya resurslari hamda tovarlar yetkazib beradigan dengiz savdo yo'llariga ta'sir o'tkazishga intilishi mumkin. Bu strategik yo'llar Sharqiy va Janubiy Xitoy dengizlarida, shuningdek, jahon logistikaning hal qiluvchi nuqtai sanalgan Malakka bo'g'ozida joylashgan. Biroq amalda Yaponiya mazkur akvatoriyalar ustidan nazoratga ega emas. Ular boshqa davlatlar yurisdiksiyasida bo'lib, xalqaro savdo arteriyalari sifatida xizmat qiladi. Shu bois bunday choralarni amalga oshirish faqat keng ko'lamli harbiy to'qnashuv va ittifoqchilarning qo'llab-quvvatlashi sharoitida bo'lishi mumkin. Xitoy esa Yaponiyadan farqli ravishda quruqlikdagi alternativ yo'llariga ega. Yevrosiyo orqali bu Markaziy Osiyo, Rossiya va Kaspiy mintaqasi, temir yo'l tarmoqlari, shuningdek Rossiya va Markaziy Osiyodan energiya resurslarini yetkazib beruvchi quvurlar orqali ta'minlanadi. Shunga qaramay, bu alternativ marshrutlar dengiz savdo yo'llarini to'liq o'rnini bosa olmaydi. Inqiroz holatida Pekin ham qiyinchiliklarga duch keladi, ammo uning geografik joylashuvi yo'qotishlarning qisqa
qisman qoplash va dengiz kommunikatsiyalariga bog'liqlikni kamaytirish imkonini beradi. Pekin uchun uzoq davom etuvchi nizo Yaponiyaning AQSh boshchiligidagi xavfsizlik koalitsiyalariga orbitasiga yaqinlashishga olib kelishi mumkin. Tahlilchilar ta'kidlashicha, hozirgi munosabatlar sovuq siyosat issiq iqtisodiyot formulasidagi holatdan sovuq siyosat yanada sovuq iqtisodiyot holatiga o'tmoqda. Xulosa: o'zaro bog'liqlik va jahon iqtisodiyotiga yuqori darajada integratsiyalangan sharoitda na Xitoy, na Yaponiya jiddiy iqtisodiyot yo'qotishlariga yo'l qo'ya olmaydi. Siyosiy taranglikka qaramay, har ikki tomon savdo, energetika va bandlikka oid xatarlarni hisobga olishga majbur. Shuning uchun iqtisodiy mantiq kompromiss izlash zarurligini belgilaydi. Bu keskinlik oshishi har ikki iqtisodiyotga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Tinchlik va hamkorlik esa Pekin va Tokio uchun yagona ratsional hamda manfaatli yo'l hisoblanadi. Paradigma o'zini kuzatishda davom eting va bizga obuna bo'lishni unutmang.